Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Adashmasam, bir kun oldin sizlar bu qizni yo'qolganligi haqida ariza bergansizlar. Ha. Ha. Bu sizlarning qizingizmi? Ha. Qizimiz. O'zi. Topildimi? Topildimi? Meni sizlarga noxush xabarim bor. Erkatoy nabiramiz bizni. Savdogar menga bir kitob. Ye, dada. Ha, Bezojon. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Sog'misiz? Sog'salomatsiz? Yaxshi keldingizmi? O'zi yaxshi qizimmi? O'sal qizim o'zimni. Qara kesin. Qani ilohamin, tinchlik amonlik, xotirjamlik. Alloh. Qalaysan Bekzodjon, yaxshi borib keldingmi? Yaxshi dada. O'zingiz tuzumisiz? Yaxshi. Yaxshi keldingizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Odam sog'indi-yu sizni. O'zing yaxshi borib keldingmi? Safarlaring yaxshi o'tdimi? Yaxshi. Mana ko'rib turganingizdek, yomon emas. Shu Qalagi dada. Ko'rdim, eshitdim. Mehmon olib kelsa uyimizga. Ha. Bilasizmi dada, Dilshoda bilaman. Dada, bilaman. Yaxshi qilibsan. Savob ish qilibsan. Men senga doim savobli ish qilgan deganman, o'rgatganman shunga. Qani olinglar. Yoz bo'ldingmi? Ha, yoz bo'ldim. Qaranglar, biz paytda ona tili boshqacha edi. Umuman boshqacha bo'lib ketibdi. Qayib bo'lib ketibdi. Ma. Ta. Bas, so'm. Nechta bo'lgan? 3ta. To'g'ri. Yechibsanmi? Mana ushlab turchi. Ha, Qozim. Ha, aka, hormay, nimalar qilyotdingiz? Men uyda bolalar bilan o'tiruvdim. Bolalarning onasi ketib, enagalik yana o'zingizga qoptida, aka. Menga qara. Siqilgan yuragimni battar siqmagin. O'zi shunday ham kayfiyatim yo'q. Hazillashdim-da aka. Qo'ysangiz-chi. Nima gap? Tinchlikmi? Ha, ana ular qo'ng'iroq qilishdi. Ana aka xoni yo'q bo'lib ketdi. Kechmikan deb so'rashyapti. Chiz o'ringlar. Alo. Endi hadib siqilavermang aka. Kecha soat 13:30 larda bu qiz Toshkent viloyati Qibray tumanidagi dalada bo'g'izlangan holatda topilgan. Hozir sizlar bilan bu qizni tanib olish uchun morgga borishimiz kerak bo'ladi. Sabr qiling sizlarga. Mayda. Yo'q. Dada, ko'chada ozgina ishlarim yig'ilib qoldi, shularni bitirib kelay. Mayli. Keyin bir kishi kelib o'tiraman. Xo'p. Duo qiling. Qani ilohim, tinchlik, omonlik, xotirjamlik bo'lsin. Amin. Shirin qizim. Endi qizimni joyiga o'tkazib qo'yibmi? Ha, dada. Oy, yaxshi o'tiring. Bo'pti. Mayli, yaxshi. Xo'p, dada. Xo'p, xo'p. Al kızım, al. Kan al. Al çıkanı, o meni ona kız. Kan peçeğini yiysen, yemiysen.
Yekim kime yaptı? Çöyden iç. Ozu başı da agahlandır kendim. Siz oynayın. Zorlaşıyordu gemme. Uzis ku yarın fiyalarını çok yanınızdan giyin, şişer geylenip gittiniz. Oyun gerileşmişsiniz tamam, oyun ben de duruvaldıyız. Hey, kamasge ozu sen aydorsan. Eğer kızıktırma geninde, bana şu taş işler yok idi başımda. Vay bu, ölmegen bizi canımıza kendi. Bir madde yut kız geliniz ki şunçen mi? Etkisi yok, gelen sefer elbette yitesiz. O sen. Sen beni başımda başka katırma gün. Ne kadar? Yakışısı, ana o davra başın var ki. Ha. O sen aldıge barıp, boynumge koygen karısını kaytar varışın sonra. Sen yakın koşnu mıydı? Karton eşini yattı yok idi. Ben mecbur kıldım diye ben. Boptu mu? Hey. Siz joyda mı? Katta ketken sizsiz ki. Ha, yendi sizin karzizi matulaşım kereyim. Hazır yine qo'ng'iroq qilishdi. Agar pullarni 2 kun ichida olib bormasak, sizga qo'shilib meni ham kallam ketadi, aka. Men o'z ishlamayotgan bo'lsam, qayerdan olaman shuncha pulni? Qayerdan olardingiz? Yangamdan olasiz. Keneyim shuncha pulni orqalab ketmasalar kerak. Umringizda erkak kishi bo'lib bir marta yutqazib qo'yibsiz. Ha shunga ota ko'ri qozixonami? Hayotingizda bir martagina xotiningizga gap yutqiza olmaysizmi, aka? Demak, ya nimaga kerilib yuribsiz, aka? Xullas, 2 kun muhlat. 2 kun ichida olib bormasak, rasvo bo'lamiz. Bo'pti, keyin gaplashamiz. Alyo. Bollar. Qani xonalarga chiqinglar. Qani Konuyla çıkıyorlar. Borunlar. Voz geçsem geçemem o. Ondan vazgeçmeyeyim ben. Şun değil mi? Öldüren bombayı geçiniz ha! Hay! O çöre vazı yine. Leyla. Kızıl oğul beni geçir. Noshid otayni kechir. Gulchada bilasizmi? Bog'chadagi hamma ordalar mayisi bor. Ularning sochlarini mana shunaqa chiroyli qilib o'rib qo'yishadi. Men esa har doim bir xil qilib o'rib boraman. Chunki buvam bizga chorasi bilmaydilar. Ana endi siz borsiz, deyim shunaqa o'rib qo'yasiz endi. Xo'p, assalom. Albatta, har kuni o'zim sen sochingni chiroyli qilib o'rib qo'yaman. Ichada bilasizmi, men ayimni eslamayman. Dadam aytishlaricha, men juda kichkinaligimda oyijonim farishtaga aylanib, osmonga uchib ketgan ekanlar. Bilasam, men onam borligini his qilmaganman. Sen menden ko'ra baxtlisan. Onang bo'lmasa ham, atrofingda dadang, boboy, buving kabi mehribonlaring ko'p. Men esa hech kimim yo'q.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, kevka. Nima bo'ldi biz ishga? Anu aytgan odamim pulni qilib bera olmayapti. Qumorda g'azal bo'lmaydi-ku, ukam. Seni qarayu. Qayoqdagi takasaltang bolalarni topib yurasan. Senga 2 kun muhlat. Tushunarlimi? Tushundim. Soliha? Ayican. Soliha. Xo'shsan ketib olaman. Assalom. Nima ish qilyapsizlar? Nima qilyotdinglar? Qo'lama choyni otdi. Aha. Singlinga qarayapsan? Ha. Yaxshimisiz, asal qizim? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qachon keldingiz? Hozir keldim. Yaxshi. Nega qara qizim? Haligi men so'ragan qizni surishtirdingmi? Ha, xola, siz so'ragan qiz bor-ku, o'sha haqida surishtirdim. Juda ham chiroyli qiz ekan. Rosa yaxshi ekan, men bilan bitta kollejda o'qigan ekan, o'zim o'ylagandek. Oppoq qana qiz ekan. Bezotga oppoq qizlar rosa yoqadida. Xudo xolasa, chiroyli to'ylar qilamiz. Xudo xolasa. Qo'llari chaqqongina ekan, shiringina qiz ekan. Rostdanmi? Rosa bir-biriga mos ekan-da. Bezot ekan bilan rosa bir-biriga mos ekan menimcha. Rosa xursand bo'ldim. Endi mazza qilib to'ylarni boshlaymiz. Hey, imillamasdan tezroq keling. Bilasanmi, Besodaga juda ham rahimdir. Shu qizga ham rahim qilib olib kelibdilar. Qara, mana yordamlashib turibdi. Sekinroq qizim. Aytingchi, siz bu qizchani taniysizmi? Bu qizchani? Ha, taniyman. Bu erimmi, o'ynashimi qizi? Ha, tushunarli. Siz bu qizchani oxirgi marta qachon ko'rgansiz? Bosarsam kechir meni. Men xato qildim. Men adashdim. Sen meni deb qurbon bo'lding. Qizaloqim. Leyla.
yaqinlatib qo'yib ketishini qara, odobsiz. Uzr, kechirasizlar. Rahmat, rahmat qizim. Menga ruxsat. Choydan qo'ymaysizmi? Choy qo'ying, choy. Xudo xohlasa, Bekzod aka endi to'ylarida bir xizmat qilsin, bir xizmat qilsin bu qizimiz. Xudo xohlasa. Rahmat. Mana yordam berib yurdi, to'ylarda ham xudo xohlasa xizmat qiladi. Shundaymi? Ha, nasib qilsin. Rahmat. Xola, o'ldirasiz-da gaplarni ham. Qochib ketdi. Xudo xolasa, xonadonimizga yaxshi kelin nasib etsin. Xudo xolasa. Bir chiroyli to'y qilamiz. Masalim. Voy. Ushla. Ating, hoppa. Oyo, ushi. Kerakli ma'lumotlarni hammasini yozib oldim. Jabrdidani manziliga borib, mahalla raisi, tuman xotin-qizlari bilan ish olib boruvchi vakillar bilan gaplashaman. Ya'ni kim? Uchta qo'shnilardan ijobiy fikrlarni to'playman. Oyi, endi yaxshi yashayapmiz? Ha, Salim, bu yer yoqyaptimi senga? Ha, yoqyapti. Menga juda ham yoqyapti. Voy, Salim, o'zimmi? Hamma hujjatlarni tayyorlab bo'lgandan keyin sizga xabar beraman. Iltimos uka. Bor mahoratingizni ishga soling. Beshoroni bolalari bilan ko'chaga haydab solgani, ustiga ustek tuhmat qilgani uchun jazolarini olishlari kerak. Xo'p, xo'p. Ertaga yo'q ishga kirishamiz. Oya, hali katta bo'lsam sizga mashta qo'yib beraman. O'zim asal bolam. Ilohim, niyatlaringga yetkin. Men sizga ko'p pullar olib keberaman. Niyatlaringga yetkin bolam. Kejonim mana. Sizlarni boringlar o'zi menga baxt-ku. Ha, salom. Ha, tushunarli. Siz bu qizchani oxirgi marta qachon ko'rgansiz? Eslolmayman. Oxirgi marta erim bilan ko'rgandim. Bu holat qachon bo'lgan? Bunga ancha bo'lgan. Rahmat. Kutaman. Xo'p, sog' bo'ling. Gulroq. Borligingizga menga baxt asalim. Hozir sizlar o'ynab turinglar, xo'p? Men hozir kelaman. O'ynab turinglar, xo'p? O'ynaymiz ma'gan. Ke, oshir. Gulroq, senga yaxshi yangiligim bor. Hozir advokat bilan gaplashdim. Hammani topib, mahallaga borib, hamma narsani bilib taxt qilaman dedi. Menimcha ovsining sudgacha bormasa kerak. Hali ko'rasan. Oyog'inga yiqilib kechirim so'raydi. Voy, qanday yaxshi opa. Shuni uchun xavotirman. O'zicha o'yladi-da u. Opa, Faruxni maktabiga uchirib kelishim kerak ekan. Qishloqqa borib kelsam maylimi? Nimaga tinchlikmi? Maktabiga uchiramasam bo'lmaydi. Mayli, boradigan joying bormi u yerda? Ha, bor. U yerda keksa to'g'am borlar. Ularning ayollari juda ham yaxshi ayol yangam. Ishlarim bitguncha u yerda bemalol turib tursam bo'ladi. Ha, xo'p. Mayli, borib ket. Salom ayt, xo'p.
Lola. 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 Nima bo'ldi? Ko'zingni och. Hey. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Lola. Siz meni ayim borasizmi? Bilmadim. Oyim bo'lishimni xohlarmiding? Ha. Bilasizmi, Dilshoda opa? Oyim menga chiroyli ertak aytib berar edi. Sen uxlasang, men senga ertak aytib beraman. Kelishdikmi? Bir bor ekan, bir yo'q ekan. Qadim-qadim zamonda sochi uzun shirin qizcha bor ekan. Uni mehribon dadajonisi. Uxlab qoptimi? Oy jonisi, doda jonisi, bu jonisi bor ekan. Uxlab qoldi-ku. Ertak yoqqandir-da. Qiziz biram shirin. Bilaman. O'zingizga o'xshaydi. Balkim. Lekin qizimni ko'rganimda to'g'risi har safar yuragim siqiladi. Qiynalaman. Ona mehriga zorligini ko'rsam, to'g'risi chidab tura olmayman kechir. Ona mehriga to'ymay o'sish qanaqaligini mana men bilaman. Boya kunduz Abror jiyanim senga biror nima dedimi? Do'st bo'lishni taklif qildi. Nima? Sen nima deding? İşim bor deb bahona qilib chiqib ketdim. To'g'risi boya sizlarni birga ko'rib meni juda ham jahlim chiqib ketdi. Go'yoki nafasim tomog'imga tiqilib qoldi. Bilib qo'y Dilshoda. Senga o'zim uylanaman. Bilasan, men seni juda ham qattiq sevaman. Maqsad aka, siz menga ancha yordam berdingiz. Siz bo'lmaganingizda bilmadim holim ne kechardi. Butun umr hayosiz, zinokor banda bo'lib qolardim. Aytingchi, siz kecha soat taxminan 12:00 larda qayerda edingiz? Uyda edim. Bolamga qarayotdim. Buni kim tasdiqlaydi? Onam. Onam bordi-lar yonimda. Xolajon, iltimos. Jim tursang, marojini olib beraman hozir. Menga hech nima kerak emas. Men juda ham qo'rqib ketyapman. Aytingchi, sizni boshqaruvingizda avtoulov bormi? Bor. Rusumi qanaqa? Oq, Gentra. Davlat raqamichi? 713. Bu qizchani kecha maktabdan oldida aynan o'sha avtoulovga o'tirganini ko'rishgan. Shundan keyin boshqa hech kim ko'rmagan. Tushdim senga. Tush bu yoqqa. Iltimos. Bu haqida nima izoh berasiz? Mana mashinam bittami? Siz adashayotgan bo'lishingiz mumkin. Balki o'xshash mashinadir. Здравствуйте, дорогие зрители сериала «Куратор Гуль». Мы спешим вам сообщить о том, что мы разыгрываем приз на 4 миллиона сум. Условия очень просты. Нужно подписаться на наш YouTube-канал, первое. Второе, нужно поставить лайк. Третье, написать в комментариях оконцовку, приблизительную судьбу моей героини Лолы сериала «Куратор Гуль». А, приз мы предоставим вам в любую точку мира, неважно, где вы находитесь. А победителя мы объявим через 5 серий, то есть на 51 серии мы объявляем победителя конкурса. Hayolim joyida massa qildim ostim. To'g'ri yo'l tanlamadim, baxtimdan qochdim. Filayo fitnalarga yuragimdan joy berdim. Nahotki qo'limdagi omadimni boy berdim. Nimalar yo'qotdim, nimalarni topdim. Orzularim yo'lini birin-ketin yoqdim. Balki bu sinovmi yoki taqdir peshona. Meni ado qilmasaydi shu kichkina xona. Qaytadimi hayotimga men yo'qotgan bahorlar? Aytadimi suyukligim qulog'imga izhor?
Lekin hozir ketak bilsaydim, ko'zlariga qarab turib yolg'onlarini ko'rsaydim, yaqin insonlarimni, qadrimni yo'qotmasdim. Ikki dunyo xiyonatning botqog'iga botmasdim. Balki bu sinovmi yoki taqdir peshona, meni ado qilmasaydi shu kichkina xona.